Thank you very much. Thank you. Assalomu alaykum aziz meni liderlarim. Meni jona jon qaddi baland, qadri baland hamkorlarim. Meni ishongan tog'larim. Meni komandam. Meni inshaalloh butun umrlik qadrdonlarim. Hormanglar. Bu videoni maxsuslarga tayyorlayapman. Maxsus leadership uchun. Hozir kayfiyatim juda ham yaxshi, alhamdulillah. Ha. Keling sizga bir ko'rsatay. O'sha joydaman. Da topdingiz. O'sha joydaman. Bu kafe menga juda ham yoqib qoldi. O'tgan safar ikkilanib bittasini tanlagan edim, go'shtni. Bugun boshqachasini tanladim. O'shani yegani keldim. Mana manzarani ko'ring. Juda ham chiroyli. Juda ham go'zal. Dunyoning eng baland osmonopar binosi. Asosan ingliz, arab va yapon tilida. Yo'q, xitoymi? Farqiga bormayman, qisqasi yozuv chiqadi Imar degan brend. Da, mana Xitoy ham yapon ekan. Juda chiroyli, ha? Do'stlar, bugun kecha o'zivlaringizni o'qib juda ham priyatni bo'lyapti menga. Fikrlaringizni barchangizning fikringizga qo'shilaman. O'zivlaringiz uchun katta rahmat. Tilayotgan tilaklaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Inshaalloh sizlarga ham nasib qilsin. Bu safar Dubayga kelganda to'g'risi biron joyga borib aylanaman deb o'ylamagan edim. Chunki boshqa rejalashtirgan ishlarim bor edi. Gidlar talab qilgan, taklif qilib qo'ygan payti safarini tanladim. To'g'risi shu cho'lga borib uyediniyatsiya qilgim keldi. Roligini tayyorlab berishdi, hali roligini yuboraman, ko'rasizlar. Araplarni qadimgi o'sha qabila bo'lib yashagandagi holatiga keltirgan bir qishloqchaga bordim. Albatta bu yangitdan qilingan, tayyorlangan, no o'sha holatni, o'sha tarixni qaytarishgan. Bu kechqurun biz u yoqqa bordik. Bu yerda shoular bo'ldi, ovqatlandik. Kunduz esa cho'l aylandik safarini. Dubaydagi eng katta cho'l. Mazza qildim. Fikrlarim bilan, xayollarim bilan o'zim yakka qoldim. Haqiqatan ham stakaningiz bo'sh edi. Shunaqa sayohatlar qilib turish kerak ekan. Inshaalloh niyat qildim. Leadership o'tkazgani hali kelganimizda sizlar bilan shu yerga birgalikda shunaqa cho'lga chiqamiz. Bu yerda sizlar bilan meditatsiya qilamiz. Ana shu qishloqqa sizlarni olib boraman. Aytgandek, u qishloqda qosa bo'lar ekan tunda, kechqurun. Shunaqa kursi ham bor ekan, to есть trip deydi buni. Grupp varianti ham bor ekan. Вот. Xullas, yana yangi orzular, yangi maqsadlar qo'ydim. Sizlar bilan birgalikda amalga oshirish uchun xudo xolasa. Do'stlar, nasib yakshanba kuni didor ko'rishamiz. Navbatdagi leadershipimizda o'z vaqtida bo'ladi, ofisda xudo xolasa. Inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Bilaman, hozir juda ko'pchilik qiynalyapti, juda ko'pchilik har xil vaziyatda. To'g'risi men o'zim qiynalyapman. Endi tasavvur qiling, agar komandangiz kam tomoningizda 300 ta bo'lsa,
Agar kimdadir 1000 ta, kimdadir 2000 ta, kimdadir 10000 ta. Endi tasavvur qiling, butun mana shu komanda menda. Va siz o'sha o'zingizni kalichestvoizga qiynalib siqilayotgan bo'lsangiz, xavotir olayotgan bo'lsangiz, men ham aynan butun o'zimni komandamga, ya'ni butun Beverly O'zbekistonga, bundan tashqari hozir Qozog'istonda ham komandamiz bor, shakllanayotgan. Islombek Rixsiyev rivojlantiryapti bu komandani. Unga ham tashvishlanyapman. Ya'ni ularni g'amini qilyapman aniqrog'i. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'layotgan qiyinchiliklar, hozirgi to'siqlarimiz, hammasi bizni yanada mustahkam bo'lishimiz. Ham ruhan, ham ma'nan, ham jismonan, ham bilimdan, tajribadan o'sish uchun, har tomonlama o'sish uchun bo'lyapti. Do'stlar, hali bizni bundan-da qiyinroq qiyinchiliklar, bundan-da katta testlar kutyapti. Shuning uchun bo'shashmang. Faqat oldinga intiling. Nima bo'lishdan qat'iy nazar, faqat qiyinchilikni, sinovlarni yuziga tik qarang. Ana shunda bizlar bilan g'olib bo'lamiz. Unutmang, do'stlar. Men sizsiz hech kimman. Har birimiz o'rnimiz juda muhim. Har biringizni o'rningiz ham biznesda ham hayotimda juda katta o'ringa ega, do'stlar. Shuni har doim yodingizda tuting. Va har doim yodingizda tuting. Siz ham komandasiz, hech kimsiz. Biz birgalikda kuchmiz. Liderlar kengashining har bitta a'zosi biz uchun juda muhim. Har birimizning o'rnimiz katta ahamiyatga ega va biz bir o'zimiz bu biznesda hech kimmiz. Mana shuni har doim yodingizda tuting va parallelno shu narsani bilingki, nezaminimih ne bivayet. Ya'ni har doim o'rin bosar topiladi. Inshaalloh. Bu eksklyuziv video sizlarga Dubaydan, dunyoning eng baland, hozirgi kundagi eng baland binosini oldidan, mo'jazgina fontanni oldidan turib sizlarga iliqqina, hozir barqni havo Dubayda, issiq emas, sovuq emas, mana shunaqa Olimpiyada yurishingiz mumkin, kunduzi ham kechqurun ham qismasidan sovqatmasdan. Ajoyib period ekan, qishki period. Mana shunaqangi ajoyib havodan, alangalik, iliq yurakdan yurakka boruvchi barchangizga salom aytaman. Inshaalloh ko'rishguncha tez orada. Sog' bo'ling.